Tezkor va muhim yangiliklar o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq kanalimizga podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Tezkor noxush xabar. Andijonda 2 va 8 yoshli ikki bolakay o'ldirilib, yashash xonadoniga ko'mib ketilgan. Andijon shahar Zafar ko'chasi 4-uyda yashab kelgan voyaga yetmagan S.O. va R.O. larning jasadi yashash xonadonidan qotillik alomatlari bilan topilgan. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahar prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Vahshiy qotillik ayol kishi qilganlikda gumonlanmoqda. Andijonda 2 yosh bolajonlarni o'ldirgani bilan bo'yicha juda katta ishlar olib borilmoqda.